Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi pedagogik mahorat va xalqaro baholash ilmiy amaliy markazi hamda UNESCO tashkiloti hamkorligida yuksalish yo'lida 45 daqiqa nomli qo'llanma ishlab chiqiladi. Bu orqali umumiy ta'lim maktablari o'qituvchilarining malakasini oshirish rejaga kiritilgan. Keyingi vaqtlarda o'quv va ijodiy jarayonlarning o'zaro ta'siri masalalari, yoshlarning ijodiy qobiliyatini shakllantirish qonuniyatlari faol o'rganilmoqda. Taqdim etilayotgan pedagogik loyihada ham bolalarning ijodiy qobiliyatini shakllantirish va rivojlantirish uchun o'quv jarayonini optimallashtirish shakllari hamda zamonaviy yondashuvlar bayon qilingan. O'qituvchiga nima kerak? Ehtiyoji nimadan iborat? Malaka oshirishni qanday tashkil qilish kerak? Shu haqida o'ylab ko'rdik-da. Demak, o'qituvchilarga hozir o'quvchilarda amaliy ko'nikmalar rivojlantirish uchun metodika yetishmayotgan degan xulosaga keldik. Asosiy maqsadimiz o'quvchilarda yangi g'oya o'rgatuvchi darsni tashkil etish. Bunga qanday qilib erishish mumkin? Aslida dastur butun dunyoda bir xil bo'lishi mumkin, lekin uning yondashuvi har xilda. Ya'ni darsga kirdingizmi, muammoni tashladingiz. Uni muammoni yechayotgan inson o'quvchi unda g'oya paydo bo'ladi. Darsda men topdim. Evrika so'zi jaranglaydi. Shu bilan birga o'quvchi bilan biror bir ilmiy xulosa chiqara oladi. Yuksalish sari 45 daqiqa qo'llanmasini yaratish jarayonida ekspert va mutaxassislar tomonidan tadqiqotlar olib borildi. UNESCO tashkiloti bilan birgalikda ixtisoslashtirilgan maktablar, ijod maktablari va prezident maktablari o'qituvchilari va o'quvchilari bilan suhbatlar o'tkazildi. Mana shu tadqiqot xulosalari asosida mutaxassislar tomonidan o'quvchilarning kreativ qobiliyatlarini shakllantirishga qaratilgan qo'llanma tayyorlandi. It's a pleasure for UNESCO to be given the opportunity. UNESCO uchun O'zbekiston hukumatidagi barcha manfaatdor tomonlar bilan ishlash imkoniyati berilganidan xursandman. Xalq ta'limi vazirligi, Prezident ta'lim muassasalari agentligi bilan o'qituvchilar tayyorlash modulini ishlab chiqish uchun hamkorlik qildik. Unda o'qituvchilarga turli vaziyatlarda, masalan, onlayn yoki offlayn holatda ham qanday dars o'tish metodlari, qolaversa innovatsion usullar o'rin olgan. Loyiha doirasida yetakchi xorijiy va milliy ekspert va o'qituvchilar ishtirokida 2 kunlik seminar ham tashkil qilindi. Unda innovatsion ta'lim va o'qitish sohasidagi yangi ishlanmalarga doir mavzular muhokama qilindi.